yer qaridan qimmatbaho boyliklarni qazib olishning ilk jarayoni geologlardan boshlanadi o'z bilimlariga tayangan holda rudaning aniq manzilini ko'ra oluvchi o'zbekistonlik geologlar juda yirik konlarni topib yangidan yangi loyihalar ustida ishlab kelayotganligi ahamiyatli sohadagi yangiliklar bilan tanishish maqsadida bir guruh ommaviy axborot vositalari vakillari toshkent markaziy geologiya qidiruv ekspeditsiyasida bo'lishdi ta'kidlash kerakki jurnalistlar e'tiborida bo'lgan o'zbek geologiya qidiruv aksiyadorlik jamiyati faoliyati mutaxassislar tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar o'z jozibadorligiga ega markaziy geologiya qidiruv ekspeditsiyasida ko'z bilan ko'rib bo'lmaydigan tog'lar bag'ri va yer osti uchun geologik xaritalar chizish xaritalarni raqamlashtirish borasida samarali natijalar qayd etilgan press tur ishtirokchilari ular bilan tanishar ekan geologlar o'z faoliyatlarida texnikalar va transport vositalari o'ta muhimligini ta'kidlashadi bizda turli xil transportlar mavjud bo'lib ulardan Oleden... xavfli yuk tashuvchi transportlardan tortib og'ir yuk tashuvchi transportlargacha mavjud xavfli yuk tashuvchi transportlarimiz asosan yer osti konishlari yer usti konishlariga mo'ljallangan bo'lib kerakli portlavchi materiallarn yetkazib berishdan iborat maxsus texnika tog'li hududlarda mo'ljallangan yurishga oxirgi besh yilda to'qson besh foizga barcha transportlarimiz yangilandi ikki yuz to'rt foizga burg'ulash ishlari oshirilgan ekspeditsiya jarayonlarida tahlillarning to'g'ri tashkil etilishi ortiqcha ovoragarchiliklarni oldini oladi bu borada sharqiy qurama dala ekspeditsiyasi laboratoriyasi kompleksi faoliyati jurnalistlar e'tiborini tortdi ayni yo'nalishdagi loyihalar esa o'z samarasini berib kelmoqda toshkent markaziy geologiya qidiruv ekspeditsiyasi sharqiy o'zbekistonda chotqol qurama tog' tizmalarida geologiya qidiruv ishlarini olib boradi asosan bizlar olmaliq komn metallurgiya kombinatining xomashyo bazasini yaratish bilan shug'ullanamiz ikkita dala ekspeditsiyasi mavjud olmaliq dala ekspeditsiyasi sharqiy qurama deb nomlaymiz angrenda joylashgan dala ekspeditsiyasi umumiy hisobda olti yuz ellik kishi ishlaydi izlash baholash e, qidirish ishlari bilan shug'ullanamiz metallarimiz bu oltin kumush e, rangli metallar noyob yer elementlarini qidirish bilan shug'ullanamiz qimmatbaho metallarga boy bo'lgan qizil olma va chodak madan maydonlaridagi ishlar <laughs> 13 ta loyiha asosida olib borilmoqda bulardan tasi davlat byudjeti va 7 tasi maxsus hisobdan ajratilgan mablag'lar evaziga amalga oshirildi shuningdek ekspeditsiya geologlari o'zbekistonning konchilik yo'nalishidagi yirik loyihasi yoshlik bir konini o'zlashtirish ishlarini ham olib borishmoqda birgina kon olmaliq kon metallurgiya kombinatining ishlab chiqarish quvvatini 4 barobarga oshishini ta'minlay oladi ayni kunlarda olmaliq dala ekspeditsiyasi rangli va qimmatbaho metallarni izlash maqsadida 2 ta polimetal madanlar 6 ta mis madanlari va 5 ta nodir metallarni baholash loyihalari ustida ish olib bormoqda <laughs> ungurlikan madanli maydonidamiz bu olmaliq madanli maydonining sharqiy qismida joylashgan misga izlash ishlarini olib bormoqdamiz hozirgi kunda mana burg'ulash to'rt ming o'n <imitation> to'qqiz burg'u qudug'idamiz loyihaviy chuqurligi sakkiz metr hozir to'rt yuz o'ttiz metrga yetdi chuqurligi zamonaviy bo'lgan gidravlik stanoklar bilan burg'ulash ishlari olib borilmoqda 2019 ming o'n to'qqizinchi yildan boshlab biz demak kimyoviy yer ustini tahlillashni olib borganmiz keyin magnitometr xaritalash usulida olib borib aniqlangan anomaliyar ustilarda mana bunaqangi burg'lash ishlarini olib boryapmiz bugungi kunda tahlillash ishlariga o'tdik olti kilometr uzoqlikda bizda saricho'qqi mis koni joylashgan kelajakda hozir buni yaqin o'rtada kon darajasiga ko'targanimizdan keyin olmaliq kombinatiga bu kelajakdagi resurs hisoblanadi keyinchalik olmaliq kombinati buyoqda ham qazib olish yo'llariga o'tadi e'tiborli natijalardan yana biri bir oyda zamonaviy burg'ulash uskunasi orqali 1000 pagonometr yuqori burg'ulash ishlari bajarishga erishilgan avval olib borilgan geologiya qidiruv jarayonlarida 600 metr chuqurlikkacha o'rganilgan bo'lsa hozirda 1200 metr chuqurlikkacha burg'lash orqali geologik o'rganish imkoniyatlari yaratilgan bundan tashqari qora buloq va yoshlik 2 konlarining chuqur gorizontlarini va qanotlarini qo'shimcha qidirish hisobiga mis molibden oltin zaxiralari kengayib bormoqda press tur davomida jurnalistlar bugungi kunda geologiya sohasida amalga oshirilayotgan islohotlar bilan toshkent markaziy geologiya qidiruv ekspeditsiyasi misolida batafsil tanishish imkoniga ega bo'lishdi